Assalomu alaykum qadrli futbol muxlislari, futbol sevar do'stlar. Barcha-barchangiz bilan yana bir bor qora ajdarho g'oyibona ko'rishib turganidan bag'oyat xursand. Albatta qadrli futbol muxlislari qora ajdarhoni intizor bo'lib qachon yangi video qo'yadi deb kutib turgan barcha obunachilarimizga tinchlik, xotirjamlik, sihat, salomatlik tilab qolamiz. Boringizga shukr qadrli obunachilar, biz faqat siz qadrli obunachilar uchun ishlashda yaxshi yangi videolar qo'yishda davom etamiz. Boringizga shukr, umid qilib qolamiz. Albatta auditoriyamizni 25 ming, 30 ming va 50 ming qilamiz. Albatta bu sizlar bilan bo'ladi inshaalloh. Demak, bugungi tezkor yangiliklar bilan mavzuni boshlaymiz. Barchamizning xabarimiz bor, O'zbekiston futzal terma jamoasi Tojikistonga qarshi 3ta o'rtoqlik o'yinini o'tkazishi kerak edi. 2ta rasman o'tkazilgan o'rtoqlik o'yinlarida, birinchi o'yinda 4-4 durang natija qayd etildi, ikkinchi o'yinda ham 2-2 durang natija qayd etildi. Bugun 3-chi halol yoxud Tojikiston termasi va nihoyat mag'lub etildi. O'zbekiston Tojikiston 5-1. Va nihoyat 2ta durang va 3-chi o'rtoqlik uchrashuvida vakillarimiz Tojikistonni taslim etishdi. Namanganlik muxlisning ma'lumotiga ko'ra, Navbahor jamoasining bugungi mashg'ulotida Azim Ahmedov va Jasur Yaxshiboyev mushlashib ketishgan. Natijada Jasur Yaxshiboyev kichik jarohat olgan. Azim Ahmedov mashg'ulotdan chiqazib yuborilgan. Qadrli futbol muxlislari, fotosuratga e'tibor qarating. Azim Ahmedov tashqi qiyofasida Jasur Yaxshiboyevga nisbatan qanaqadir noto'g'ri qarashlarni izhor etayotgan kadr. Yaxshilab e'tibor qarating. Nima bo'lgan taqdirda ham umid qilib qolamiz, jamoadoshlar bir-birlarini tushunib o'ynashadi. Chunki bu jamoaviy o'yin. Agar Navbahorda qanaqadir futbolchilar bir-birini tushunmovchilik yoki urush janjallar bo'lsa, Navbahor katta mag'lubiyatlar yoqasida turgani ayni haqiqat. Bu borada Navbahorga omad tilab qolamiz. Navbahor yana bir shovshuvli transfer tayyorlamoqda. Oston O'runov masalasi yaqin 2-3 kun ichida hal bo'ladi. Yaxshiboyevdan keyin O'runov ham Superligaga qaytmoqda. Sepaxon rad javobi olindi. Sepaxon atmen Aziz Turg'unboyev Paxtakorda qoladi degan ma'lumotlar bizga yetib kelmoqda. O'tgan mavsum Dushanbening Istiqlol klubi safida Osiyo Chempionlar Ligasida to'p surgan Andrey Mishenko faoliyatida Farg'ona klubida davom ettirishga yaqin turibdi. Superliga birinchi davrasini AGMKda o'tkazgan legioner himoyachi sobiq murabbiyi Vitaliy Levchenko taklifiga ko'ra Neftchi safiga borib qo'shiladi. Avvalroq Levchenko tojikistonlik Zoir Jo'raboyevni ham o'z klubi safiga taklif etgan edi. Qadrli futbol muxlislari, albatta voqealar rivojini qora ajdarho bilan kuzating, umid qilib qolamiz. Qora ajdarho siz qadrli obunachilarga O'zbekiston va qit'amizda davom etayotgan eng so'nggi futbol yangiliklarini birinchilardan bo'lib yetkazib berishga harakat qiladi. E'tiboringiz uchun kattakon rahmat. Biz siz qadrli obunachilar uchun doim ishlashda davom etamiz. O'zingizni ehtiyot qiling. Biz qora ajdarhoni baxtiga doimo sog' bo'ling. Rahmat e'tiboringiz uchun.